قصص القرآن مدى الأيام ومعانيها تروي الإلهام لبني إسرائيل بيانا من بعد العزة والإكرام ذكر الأسباط ومن يعقوب والأمم الأولى والأقوام تلك الاقدار لها مكتوب والعبرة ترسمها الاحكام، تلك مواعظها بالتفسير حتى اشرق فجر الاسلام والوعد من الرحمن يصير مهما دارت فينا الاعوام. لبني إسرائيل بيانا من بعد العزة والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه أما بعد. الإسرائيليون بنو إسرائيل عاشوا أكثر من أربعة بني إسرائيل مسردة تورت آسردان اورت راقية شادلر برزة مولر إيمان نيمت farovon hayot kechirdilar yana bir zamonlar kelib ya'ni fir'avnlar davrida azob uqubatda xorlikda qoldilar fir'avnlar bani isroilga turli xil qiynoqlar qo'llab ularga zulm o'tkazishdi hukmdorlikka ke fir'avnlar kelar ekan yosh go'daklarni o'ldirish ayollarni cho'ri erkaklarni esa qul qilish boshlandi odamlar zulm ostida qoldilar ibodat erkinligidan man qilindilar Musa alayhissalom va u bilan birga bo'lgan mo'minlarga suiqasdlar uyushtirildi Musa alayhissalom alloh azza va jallaga duo qildi Harun uning orqasida turib duosiga amin dedi ey robbimiz sen fir'avun va uning qavmidagi zodagonlarga bu dunyoning zeb ziynatli matolarini berding ular bu matolarni odamlarni sening yo'lingdan ozdirishga ishlatishdi ey robbimiz sen ularning mol mulklarini yo'q qil ularning dillarini muhrlab qo'y toki alamli azobni ko'zlari bilan ko'rmagunlaricha iymon keltirishmasin yunus surasi sakson sakkizinchi oyat horun alayhissalom bu duoga omin omin deb turdi alloh taolo musoga duolaringiz ijobat qilindi dedi duo ijobat bo'la boshladi ey muso sening fir'avn va uning jamoatiga qilgan duolaring ijobat bo'ldi qavmingni kechqurun olib chiqib ket ularga falon kecha yo'lga chiqamiz har biringiz hozirligini ko'rib tursin degin xabar butun bani isroilga yetdi ularning soni qancha bo'lganini Alloh taolo o'zi biladi sonlari millionga yetgan edi degan gaplar bor ammo 100 minglarcha bo'lganlari aniq balki rostdan ham millionga yetgandilar yoki undan ham oshgandir olloh biluvchidir muso alayhissalom yo'lga chiqilajak kechani tayin etdi shunday qilib o'sha kecha yo'lga chiqishdi misrliklar fir'avnlar g'aflatda qolishdi fir'avn va uning ayonlari bani isroilning chiqib ketganini bilmay qolishdi tong otgach bo'lgan ishdan xabar topishdi bani isroil qani ulardan hech kim qolmagan hammalari ketib qolibdi fir'avn vazirlarini va wa barcha askarlarini to'plab ularga dedi de. ana ular kam sonli haqir toifadir ular bizning dinimizga qarshi chiqish va bizning ruxsatimizsiz chiqib ketish bilan qalbimizni g'azabga to'ldirdilar Shura surasi 55 oyat barcha askarlarni yig'di ularning qo'mondoniga misrda qurol ko'tarishga yaraydigan hamma askarlarni to'pla dedi urushga yaroqli bo'lgan barcha askarlar qo'llariga qurol oldilar va fir'avn oldiga keldilar fir'avn dedi "Musa va bani isroilning ketidan tushamiz hammasini qirib tashlaymiz tabiiyki Musa alayhi salom bilan chiqqanlarning ko'pchiligi ayollar edi chunki fir'avn o'g'il bolalarni o'ldirar edi shuning uchun qavm asosan ayollar va keksa yoshli kishilardan iborat edi yoshlar ham bor edi ammo sonlari juda oz edi urushishga qurollari ham yo'q bechoralar edi 100 ming kishining ichida birgina otliq bor edi xolos u ham bo'lsa Fir'aun oilasiga mansub bo'lib Musa alayhisalomning dinida edi va bani isroil bilan birga chiqib ketgan edi qolganlar esa bechoralar bo'lib hachir va eshaklarga yuklarini ortib o'zlari yayov ketmoqda edi hech qanday qurollari ham yo'q edi muso alayhissalom dengizni mo'ljallab yo'lga chiqdi ya'ni falastin tarafga qarab yo'l oldi fir'avn askarlari bilan ularning ortidan quvib kelar edi tabiiyki askarni yo'lga hozirlash uchun bir yo ikki kun ketgan bo'lishi kerak yo'lda ularga yetib olib birontasini ham qoldirmay butunlay qirib tashlayman deb o'ylagandir tong otib quyosh chiqqan payt ortlaridan fir'avun va uning askarlari yetib keldi har ikki guruh bir birlarini ko'rdilar ya'ni muso alayhissalomning jamoasi Fir'aun jamoasi bilan yuzma yuz qoldi Fir'aun hamma askarlarni olib chiqqan edi misrda faqat ayollar keksalar va yosh bolalar qolgan edi urushga yaroqli erkaklardan biron kishi ham qolmagan edi hammalari chiqishgan edi qayerga muso alayhissalom ortidan taqib qilib chiqishgandi Musa hozir shunday holatdagi o'ng tomonida ham chap tomonida ham tog'lar oldida de esa dengiz turibdi orqasidachi oldimizda dengiz orqamizda esa dushman hammasi tugadi muso va uning odamlari endi o'limga mahkum musoning izdoshlari ya'ni bani isroil bunday dedilar fir'avn qo'shini bizga yetib olib hammamizni o'ldiradi shuro surasi oltmish birinchi oyat endi fir'avn bizni qirib tashlaydi bizning hech qanday choramiz qolmadi deyishdi ammo muso alayhissalom rabbiga ishongan zot to'la ishonch bilan dedi yo'q albatta rabbim men bilan birgadir u meni najot yo'liga yo'llaydi Shura surasi 62 oyat uzoq davr qiyinchilik ko'rmay yashagan bani isroil musibatlarga dosh bera olmaydilar darhol yengiladilar Allohning qudratiga shak keltiradilar lekin ichlarida mu'min kishilar bor ular haqda sobit qadam turishadi lekin ular oschilikni tashkil etadi garchi ular 10 minglarcha bo'lsalarda bani isroilning kuchsiz odamlari oldida oz edilar Firavunning qo'shini bizga yetib olib hammamizni o'ldiradi deyishdi Musa: yo'q albatta rabbim men bilan birgadir u meni najot yo'liga yo'llaydi dedi shuro surasi 61 birinchi oltmish ikkinchi oyatlar bu voqea qaysi kunda sodir bo'lgan edi Hadis sharifda aytilganidek muharram oyining o'ninchi kuni sodir bo'lgan edi o'sha şey kuni yuzma yuz kurash bo'ldi Fir'aun oilasidan iymonga kelgan kishi otini minib dengizga kirib chiqar va Musa alayhi salomga rabbing mana shu yerni va'da qilganmidi der edi Musa ha mana shu yer deydi Harun ham mavjud va u ham payg'ambar yusha ibn nun ham mavjud lekin u hali payg'ambar bo'lmagan edi u musoning kuyovi ya'ni uning singlisiga uylangan solih bir kishi edi oldingi saflarda solih kishilar bor edi vahiy esa muso alayhissalomga kelar edi shuning uchun rabbing shu yerni va'da qilganmi deb so'rardilar muso ha olloh menga bergan va'dasiga xilof qilmaydi dedi fir'avnning askarlari yaqinlashib qolishdi işte. ana endi qatlon boshlanadi bu juda ham katta qatlon bo'ladi agar rostdan ham ular qatl etiladigan bo'lsa yer yuzidagi barcha mo'minlar qirib tashlangan bo'ladi ya'ni yerda mo'min kishi qolmaydi fir'avn muso alayhissalomga yaqin kelganda Ta alloh taolo musoga asosini dengizga urishni buyurdi hoziroq dengizga ur asosini dengizga urgan edi dengiz yorilib suv ikki tarafga katta tog'dek ko'tarilib qoldi o'rtadan yo'l ochildi o'ng tomonida katta tog' chap tomonida ham katta tog' bo'lib qoldi bu manzarani bir ko'z oldingizga keltiring dengiz suvi ochilib qolsa uning ostida nima bo'ladi tabiiyki loy bo'ladi lekin bu qup quruq yer edi yurish uchun juda qulay edi robbil olaminning mo'jizasiga qarang bani isroil mo'jizani o'z ko'zlari bilan ko'rdilar qiziq muhammad alayhissalom ashoblari bani isroil ko'rgan mo'jizalarning yuzdan birini ham ko'rmagan mo'jizalar birin ketin kelardi lekin qalblar ibrat olmasdi toshdek qotib ketgan edi bu mo'jizadan keyin nima qilishganini bilasizmi dengiz ikkiga yorildi muso ularga dengizga kiringlar dedi dengizga kirishdi muso yo'lboshchi edi dengizning narigi qirg'og'idan chiqishar ekan fir'avn dengizga tushdi faraz qiling muso hozir narigi qirg'oqda fir'avn esa berigi qirg'oqda o'rtalarida quruqlik bor Musa va yuz minglarcha bani isroilliklar dengizdan chiqishdi Musa alayhisalom dengizga tayog'i bilan urmoqchi bo'lgan edi Alloh taolo unga dengizni o'shanday to'lqinsiz sokin qoldirishga buyurdi Alloh taolo unga dengizni o'z holicha qoldir deb vahiy qildi Musa mu'minlar o'tib olganlari uchun endi dengizni o'z holiga qaytarib qo'ymoqchi bo'ldi olloh bunga ruxsat bermadi chunki bu, bu yerda bir hikmat bor edi Fir'aun dengizga kirishdan qo'rqadi jabroil alayhi salom otga minib keldi maqsad fir'avnning otini cho'chitib uni dengizga kiritish edi fir'avn nima qilarini bilmay qo'rqib ketdi qalbining ich ichida Musa muso alayhissalom robbil olaming tarafidan yuborilgan payg'ambar ekaniga iymoni bor edi lekin kibr uni iymon keltirishdan to'sar edi firavnning oti dengizga kirgach uning ortida turgan otliq askarlar ham dengizga tushishdi 100 ming askar dengizga kirdi hech kim qolib ketmadi ular dengizning o'rtasiga yetganda musoga asoingni dengizga ur degan buyruq bo'ldi dengizga urgan edi baland ikki tog' bo'lib turgan suv yana o'z holiga qaytdi fir'avn va uning askarlarini suv yutib ketdi tarixda misli ko'rilmagan voqea sodir bo'ldi 100 minglarcha odam bir vaqtning o'zida suvga g'arq bo'ldi ularning kuchlari va qurol yaroqlari zarracha foyda bermadi fir'avn <feyaun>, butun misr mulki meniki ostimdan oqayotgan anhorlarga men xo'jayinman der edi Alloh taolo uning ustidan suv yurgizib suvga cho'ktirib yubordi bani isroilning xorligiga va qulligiga qarang ularning tabiatini bilasiz Musa alayhissalom Alloh sizlarga najot berdi firavunni suvga g'arq etdi degan edi ular yo'q firavn cho'kmaydi firavun aslo cho'kmaydi dedilar Fir'aun askarlari bilan birga bani isroilning ko'z o'ngida cho'kib ketdi lekin ular yo'q u cho'kmaydi deishdi. xorlik va qullik ularni shu darajaga olib kelgan edi ular qo'rqqanlaridan Fir'aun o'ldi deb ham ayta olmayaptilar uning o'lganiga ishonmayaptilar so'ng Alloh taolo ularga Fir'aunning o'ligini ko'rsatib qo'yish uchun uni suv yuziga chiqardi bugun badaningni qutqaramiz aytishlaricha jasad keyinchalik ham saqlanib qolgan emish olloh o'zi biladi seni suvning betiga chiqaramiz toki bani isroil seni ko'rib ishonsinlar yunus surasi to'qson ikkinchi oyat toki iymon ahli ham ollohning mo'jizasini ko'rsinlar mana sizlarni yuz yillarcha qul qilib kelgan fir'avunning holi shuncha davr sizlarni qul qilib kelgan fir'avunni olloh taolo suvga g'arq qildi hatto kalimai shahodatni aytishga ham qodir bo'lmadi jabroil alayhissalom uning og'ziga tuproq solib qo'ydi fir'avn ollohni tan oldi lekin jon bo'g'izga kelgan mahal tan olish hech qanday foyda bermaydi bani isroil najot topdi endi sahro bo'ylab falastin tomonga qarab yo'l olishdi sahroda ularga nimalar bo'lgani cho'lda necha yillar qolib ketishgani va qanday hodisalar sodir bo'lgani haqida كي جوسوسو هبات مزدبة لبول اسس. الله ننقى ناخذ بولينغ لار في <applause> الحلقة المقبلة نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصص القرآن بدأ الأيام ومعاديها تروي الإلهام لبني إسرائيل بياناً من بعد العزة والإكرام. ذكر الأسباب يعقوب والامم الاولى والاقوام تلك الاقدار لها مكتوب والعبره ترسمها الاحكام تلك مواعظها بالتفسير حتى اشرق فجر الاسلام والوعد من الرحمن يصير مهما دارت قصص القران مدى الايام ومعاليها تروي الالهام لبني اسرائيل بيانا من بعد العزه والاكرام